Hürmetli vatandaşlarım, bugünkü şeyimizle başlayımız geçirenler. Yağmur toxtuma yığıb atıdı ki 3 gündüzlep. Mesela istəyirək leksiya qilishim mümkün. Bunun için beni geçirenler vatandaşım. Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Tashqi Munosabatlar Komitetinin reisi yetakchiligidagi ziyorat qilish umidi Tayvanga yurib ketdi. Mavzuli xabar 8 ayning 31 kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Avam Palatasi Tashqi Munosabatlar Komitetining raisi, Kaliforniya shtatidan Cumhuriyetchilar Partiyasining a'zosi Ed Royce yetakchiligidagi Amerika Davlat Majlisi vakillari umigi jami 12 nafar kishi 8 ayning 30 kunidan 9 ayning 2 kunigacha Tayvanni ziyorat qildi. Tayvan Tashqi ishlar ministrligining axborotiga asoslanganda vakillar umigi 2 partiya a'zolaridan tarkib topgan. Royce ayoldan boshqa yana Avam Palatasi Tashqi munosabatlar komitetining Osiyo Tinch okean gruppasining raisi Ted Yahu ayol Avam Palatasining a'zosi Ambira, ya'ni Jennifer Gonzalez Golin qatorliq kishilar bor. Tayvan Tashqi ishlar ministrligi mundaq ko'rsatdi. Bu qatimqi ziyorat orqali vakillar umigining Tayvanning siyosat, iqtisod, taraqqiyot ahvoli va Tayvan Amerika ikki taraf o'rtaq ko'ngil biladigan masalalar to'g'risida tushunish hosil qilishni umid qilamiz. Davomli Tayvanni qo'llashni va Tayvan bilan Amerikaning yuqori ko'tarilgan taktikalik munosabat o'rnatishiga yordamlashni umid qilamiz. Tayvan Tashqi ishlar ministrligining axborotiga asoslanganda Rais Royce Tayvan Amerika munosabatini cho'nqurlashtirish va qo'llashga ko'ngil bo'lib keldi. 2013-yil Avam Palatasi Tashqi munosabatlar komitetining raisligini ustiga olgandan boshlab Tayvanga do'stona bo'lgan bir qancha turli qonun loyiha ma'qullagan edi. Royce taklif qilgan edi. Amerikaning Tayvan turishliq Tayvan jamiyati AIT vakillar umigi Tayvan amaldorlari bilan ko'rishdi. Amerika bilan Tayvan o'rtaq ko'ngil biladigan masalalarni muhokama qildi deb ko'rsatdi. Bundan burun dengiz huquqi va askar kuchi yo'llash gruppasining raisi Robert Letman vakillar umigini boshlab 8 ayning 25 kunidan 26 kuniga Tayvanni ziyorat qilgan edi. Kore'de zor özgürlük yüzmedi. Geçenler vatandaşım yağmur olup gidip kaldı, ben birden toxtab, yani devamını kayıt tekrarlay. Geçenler bu olmadı, bugünkü iş taze kalmışmaya kaldı.